Ukam, internetni yaxshi tushunasan, mana shuni bundoq rasmga olib qo'yib bergin dedi. Hozir to'xtang dedim, undan ham zo'r joyga qo'yib beraman. Mana shu Matiz sotilyapti. Yili 2007, 274 ming yurgan. Aytishlari bo'yicha краска top toza. Endi baribir ko'rib tekshirib olasizlar. Ozgina mayda chuyda o'tda yara chuqalari bor. Salon holatlari qirilib chizilib ketmagan. Pioneer магнитола qo'yib qo'yilgan, нормальный накидка lar taqib qo'yilgan. Salon holatlari ham yaxshi. Eng muhimi, tug'ilgandan beri hali gaz ko'rmagan. Balonlari ham o'rta holda, bemalol qishgacha yursa bo'ladigan holat. Xullas, ukam dedilar, 3,5 ming qo'ysam bo'larmikan dedilar. Aka dedim, bosh xotirmang dedim, 3000 ham bo'lmaydi. Короче, olib maza qilib minadigan odamga 2650 ga tushirdik. Bosib olsanglar bo'ladi. Faqat mana shu bagajini yechib olaman dedilar, qolgan narsasi to'liq qoladi. Xullas, nomerlarni pastda qoldiraman, baraka qilib yuboraverasizlar.